16 oktyabr uchun valyuta kurslari e'lon qilindi. O'zbekiston Markaziy banki 2025-yil 16 oktyabr kuni uchun xorijiy valyutalarning rasmiy kurslarini e'lon qildi. Unga ko'ra, barcha asosiy valyutalar kursi oshgan. AQSh dollari 48,56 so'mga oshib, 12.233,67 so'm bo'ldi. Yevro 152,77 so'mga oshib, 14.233,88 so'm. Funt sterling 167,18 so'mga oshib, 16.333,17 so'm. Rossiya rubli 2,26 so'mga oshib, 154,84 so'm. Xitoy yuanya 10,19 so'mga oshib, 1716,62 so'm. Yapon yenasi 0,74 so'mga oshib, 80,84 so'm. Qozoq tengesi 0,12 so'mga oshib, 22,69 so'm.